Assalomu alaykum sizlarga yana aziz Puldrop. Hozir sizlar bilan Puldrop kesib ko'ramiz. Telegram kiramiz bolalar. Aziz Puldrop desanglar, meni kanalimga kelib chiqadi bolalar. Promokodlar tarqataman bolalar. Shu kirib, men bot tashlab qo'yganman, shu botga ссылка tashlab qo'yganman, shu botga o'tasizlar. Promokod olsanglar bo'ladi shu botdan, teginga ochsanglar bo'ladi. Xo'p, hozir o'tamiz, Puldropga kirib olamiz. Tekinlik eslar qani, ovozini ko'ramiz. Qani, boshladik. Ne bilsa bo'ladi. 69 soat shuni ko'tarib tashlaymiz avval, qarab turinglar. Manga ishoninglar bo'ldi. Всё. O'tgan safar ham yaqinda ham 63 ta olib chiqib ketdim. Ash, просто bepul кейс lar ochib, ochib olib chiqib ketyapman. Manimcha 0.13 bo'lsa kerak. Да. O'zi shunaqa. Sizlar ham xuddi shunaqa ko'paytirib olsanglar bo'ladi tangachalaringni. Всё. Все золотой, золотой. Ай, брат.